Dubbingizni ko'kka ating, orzu osmoniga yeting. Ozod yurtni obod eting. Bugungi kun baxtdan darak, mustaqillik kun muborak. Madh etgancha sho'x ovozing, qadamlarni dadil bosing. Parvoz uzra qanot yozing, yoshlardir buyuk kelajak, mustaqillik kun muborak. O'zbek eli o'ziga bek, yaxshi yomon kunlar ko'rdik, baxt ostonasiga keldik. Bugungi kun baxtdan darak, mustaqillik kun muborak.